kechigunda bir ukamiz telegramni ko'rsatyapti. Ko'chada savol javob. Tali qabrda savol javob bo'ladi. Rabbing kim? Payg'ambaring kim deb so'raydi. Shu bir narsani aytib o'tish kerak, azizlar, hozirgi yoshlar kitobdan juda yiroq. Kitobdan yiroq. Shuning uchun davlat rahbar, prezident ham bu kitob o'qi, kitob internetga hammasi kirib olgan qattiq qalam qansangi narsalarni o'qib, kirib o'zini mashg'ul qilib kunni o'tkazadi, ko'zining nurini ketkazadi. Kitob kecha o'sha ko'rgan narsada ko'chada bitta erkak ham savol javobdi. Musulmonlar qatga qarab namoz o'qiydi deyapti. Bolalardan, metrodan chiqyapti, boshqadan chiqyapti. Bilmayman deydi. Musulmonni bolasi qibla nima ekanligini bilmasa uyat emasmi? Ayqa qarab, bittasi deyapti, Dubayga qarab deyapti. Makka-i mukarrama qiblaga qarab namoz o'qiydi. Payg'ambar kim otini bilasmisa? Qutisim kimi turibdi-da, anaqada, munaqada. Payg'ambar qayerda tug'ilgan desa, Madinada bo'lsa kerak deydi. U o'lgan joylari Madinada, tug'ilgan joylari Makka-ku. Qur'onni kim yozgan desa, Imom Buxoriymi deydi. Musulmonni bolasi ertaga qabrga kirganda Rabbing kim, payg'ambaring kim desa, otini bilmasa, ertaga shu biz musulmonlarning bolasida shular. Yoshlarni yoshlar yosh ko'p katta bir odamdan ham so'rayapti. U ham bilmadim, ism kim deydi? Ko'p katta xotinlar, qizlar, juval, bilmadim, bilmadim. Musulmonlar qatga boradi desa, bitta ayol aytayapti. Emiratga boradi deydi. Hajga qatga boradisa emiratga deydi. Arab. Bu uyat. Uyat. Musulmon. Payg'ambarim musulmonman, mo'minman deyapti-yu, payg'ambari qatta tug'ilgan oti kim? Men palonchining o'g'liman desa-da, otasini otini bilmasa, u kazzob bo'lmaydimi? Nima da'vo qilsan, otangni otini bilmasang deydi. Palonchi avlodlardan menda yur. Shuning uchun azizlar kitob o'qiylar.